Men mana shunday ota va onani qo'lida tug'ilib, bizani ulg'aytirib, kamolotga yetkazganlari uchun sizlarga mingdan ming rahmat. Dardlar. Sayam dunyoda, biroq mehnat qilib tinmagan otam. Bayramingiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin, otam, onam. Doim boshim, davlatim, tojim bo'laveringlar. Sizlar tufayli ana shu darajaga, ana shu martabaga erishdim. Undan ham keyin opa singillar, aka ukalar, otam avlodlari, onam avlodlari, hammalari bir ana shunday yaxshi kunlarda ko'rishish nasibiga bor ekan. Rahmat, hamma rahmat. Onajon, muborak shavkat. Ta'rifingiz beqiyossiz, baxtim yo'li to'shalgan kun. Ota onam yonimdasiz, orzularim ushalgan kun. Sizdir mening tirgagimsiz, urib turgan yuragimsiz, go'yo havo keragimsiz, orzularim ushalgan kun. Sizdir mening tirgagimsiz. Bir biridan ajoyib bo'lgan beshta qiz, bitta o'g'ilni voyaga yetkazgan ekansiz. Mana shu farzandlaringiz bugun sababchi bo'ldilar. Otajoni, onajonimizni xursand qilmoqchimiz. Albatta, bizani borligimizga sababchi bo'lgan zot. Qanchadan qancha qiyinchiliklar bilan, zahmatlar bilan, mehnatlar yu mashaqqatlar bilan bizani mana shu kungacha olib kelganda, mana shu duogo'ylarimizga qancha mana shunaqa kunlarni sovg'a qilsak kam. Aslida bu arzimas bir xursandchilik. Otajon, onajonimiz bizani boshimizni ustiga sog' salomat bo'lsalar, hech qachon kasal bo'lmasalar bo'ldi. Bizani duomizda bo'lsalar, mana shuni o'zi biz uchun baxtli farzandlar niyat qilibdilar. Xursandmisiz? Onajon, sizga ham ushbu quvonchli kun muborak bo'lsin. Yaqinlashib kelayotgan tavallud kuningiz bilan tabriklaymiz. Alloh sizga qancha umrni bergan bo'lsa, mana shu otajonimiz bilan birgalikda hech qachon kasal bo'lmasdan sog'lik salomatlikda o'tkazing. Allohim dardingizga shifo bersin, ko'rmaganday bo'lib keting inshaalloh kelasi yilda kelganimiz. Siz urib turgan yuragimsiz, go'yo havo keragimsiz, orzularim ushalgan kun. Onam, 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 boyingiz jannat, onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Onam, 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 Boyingiz jannat, onam. Otam, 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 Nomingiz dildan olam. Boshim qo'yay poyingizga, jonim to'shay joningizga, duo bering bolangizga, orzularim ushalgan kun. Boshim qo'yay poyingizga, jonim to'shay joningizga, duo bering bolangizga, orzularim ushalgan kun. Savolimga topdim javob, borligimga sizsiz sabab, kuy kuyladim sizga atab, orzularim ushalgan kun. Savolimga topdim javob, borligimga sizsiz sabab, kuy kuyladim sizga atab, orzularim ushalgan kun. Onam, onam, onam. Joyingiz jannat onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Onam, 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 joyingiz jannat onam. Otam, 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 Nomingiz dildan olam. Onam, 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 joyingiz jannat onam. Otam, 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 Nomingiz dildan olam. Atrofimda hech kim qolmaganda har doim yonimdasiz otam. Yaxshi-yu yomon kunimda, davlatim bor-u yo'g'ida, atrofimda hech kim qolmaganda har doim yonimdasiz otam. Ishim yurib, qo'lim pul ko'rganda, do'stu yoronlar atrofga to'lganda, nasihat qilsangiz sizga do'q urganimda baribir duodasiz otam. Boringiz men uchun davlat, duoyingiz men uchun madad. Yaratgan ber menga fursat, otam xursand qilay tobat. Boringiz men uchun davlat, duoyingiz men uchun madad. Yaratgan ber menga fursat, otam xursand qilay tobat. Bolalikdan xatolarim ko'p, sizga ko'p qilganman, urganman do'q. Bolamda bola deb qo'ygansiz xo'p, kechiring ota bo'lganman-da shu. Har qadamda bizni o'ylagansiz, o'zimga emas bolamga degansiz. Katta rahmat. Uzoq umr ko'ringlar sizlar ham. Men ham singlim bor, akam bor deb gerdayib yurgan ko'chalarda qayerga bo'lmagay. Ana sizlar ham akam bor deb ana shunday nima gerdayib yuringlarki, ba'zi bir odamlarda ko'ri zo'r bo'lmaylik, hammamiz bir-birimizga mehr oqibatli bo'laylik. Hammamizga hurmatlarimiz uchun rahmat. Sizlar ham uzoq yashanglar. Manday payg'ambar yoshlik ko'ringlar. Ana biz endi akamizni arkasidan ketamiz, shu bildirgan tilaklaringiz 100 bo'lsa ketaveramiz 100ga qarab. Ana şöyle xudolar bor, xudomandalar bor. Ana bizlardan keyin ana shu farzandlar, nabiralar bor. O'sib ulg'ayib izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Yuzi nurli ajinlar serob, har ajnida asli men sabab, bir lahza ham bir marta to'xtab, mehnat qilib tinmagan otam. Ko'ngli toza, sochlarida oq, ba'zan ko'ngli qayg'udan yiroq, qish tinsayam dunyoda biroq, mehnat qilib tinmagan otam. Bayramingiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Otam, onam, doim boshim, davlatim, tojim bo'lib yuringlar. Sizlar tufayli ana shu darajaga, ana shu martabaga erishdik. Undan ham keyin opa singillar, aka ukalar, otam avlodlari, onam avlodlari hammalari bir bo'lib mana shunday yaxshi kunlarda ko'rishish nasibi diydor etsin. Kelsa kelsin, qayg'u bo'lsa bas. Rahmat, rahmat. Gapirtirishim. O yoqda gapsanadi, bu yoqda gapsanadi. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat. Rahmat hamma keragi mehnatitun barای doim sog' salomat garditunda. Hamish barای rahmat. Jonatan sog' bo'shat, huzuri bachotini beretun, rahmat. Sinmagin degan qaddimni bo'ylagan g'ururim otam. Egilgin mayliyu sinmagin degan qaddimni bo'ylagan g'ururim. Avvalambor barcha mehmonlarga xush kelibsizlar deyman. Bizani mana shunday yaxshi bir xursandchilik kunlarimizda birga biza bilan nishonlayotganlaringiz uchun barchalaringizga rahmat aytaman avvalambor. Keyin bilasizlarmi, aslida ota onam emas, men baxtli insonman. Chunki men mana shunday ota va onani qo'lida tug'ilib, bizani ulg'aytirib, kamolotga yetkazganlari uchun sizlarga mingdan ming rahmat. Hamma vaqtlaringizga sog' bo'linglar. Siz mening eng toza vijdonim otam. Tosh bo'roni Ey, onam, otam, rahmat. Shunga rahmat. Hamma ish baraka rahmat. Mehmonlar, mana xudojo'lar, xudoni tug'ilgan kunlari ekan. Ilohim tarbiyatun. Mehrutun eng birinchi mehrutun tarbiyatun bir kalon rahmat. Hamma vaqt raftan nasib qildi. Farzandi himoyam keyin so'ra buni sarimi yoki nishonlanish karada vaqtim var so'g' besheton. Mehr oqibat omadur nashavar. Dunyo ба чӣ нағз изгу тилако бошад, ҳама ҳам мешлаш мо ҳамроҳ шавад. Муборак шавад, onajon. Sharafdagi odam gaplamaysiz. Hay. Rahmat bachim, rahmat. Ey, rahmat. Rahmat bachim. Uzri. Rahmat, nasib, nasib bachim. Rahmat. Rahmat bachim. Uzri bachim, abineton. Rahmat, rahmat. Rahmat bachim. Rahmat. Nasib, nasib bachim. Rahmat, rahmat. Rahmat, chiroyli tabriklar uchun. Mana shu otajon onajonlarimizni xizmatlarida bo'lib hech ham charchamaydi deymizda. Yana bir tabrik so'zimiz bor. Kuyovlari Azamat aka hamda jiyanlari Feruz aka mana Ya, men xonadoni farzandlar. Rahmat, Feruzjon, rahmat. Rahmat aka. Tashlab qilib qolma. Yoshsam ko'rgizmay azob Mayli ahvolima Rasar tavusmayda qadam bosib yonima. Kimni sevar yorsam zo'rlama yetari. Mana bir baba, mana bir baba, mana bir bak bak bak, mana bir baba.